Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 30-dekabrdagi 72 sonli O'zbekiston Respublikasining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan investitsiya dasturini tasdiqlash hamda investitsiya loyihalarini boshqarishning yangicha yondashuv va mexanizmlarini joriy etish to'g'risidagi qarorga asosan sanoat qurilish materiallari uyushmasi tomonidan xorijiy investitsiyalar va kreditlar ishtirokida joriy yilning o'zida 172,7 million dollar o'zlashtirish ko'zda tutilgan. Jumladan O'zbekiston Respublikasining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan investitsiya dasturi doirasida uyushma tomonidan 2022 yilning o'zida umumiy qiymati 369,4 million dollarlik 12 ta loyiha ishga tushiriladi va 1000dan ortiq yangi ish o'rinlari tashkil etiladi. Yirik investitsiya loyihalari asosan Toshkent, Sirdaryo, Navoiy, Samarqand, Farg'ona, Buxoro viloyatlari va Qoraqalpog'iston respublikalarida amalga oshiriladi. Misol uchun Qizilqum sement aksiyadorlik jamiyatida 126 million dollar investitsiya hisobiga yiliga 1.8 million tonna klinker ishlab chiqarish tashkil etiladi va natijada yangi quvvatlar, qo'shimcha quvvatlar yaratiladi. Toshkent shahrida esa Orient Keramics mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan yiliga 9 million kvadrat metr keramik plitka ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Loyihaning umumiy qiymati 42 million dollarni tashkil etadi. Mamlakatimizning shimoliy hududi bo'lmoq Qoraqalpog'iston Respublikasi Qorao'zak tumanida umumiy qiymati 50 million dollar investitsiya hisobiga Qoraqalpoq sement mas'uliyati cheklangan jamiyati qo'shma korxonasida sement ishlab chiqarishni 1.1 million tonnaga kengaytirish ishlari amalga oshiriladi. Natijada 150 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Navoiy viloyati Karmana tumanida esa G'azg'on Marble Group mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan yiliga 300 ming kvadrat metr marmar jinslardan kompozit materiallari ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Ushbu loyihalarni amalga oshirish natijasida 11.6 million dollarlik eksport imkoniyatlari kengayadi. Shuningdek, 86.13 million dollarlik import qisqartiriladi. O'z sanoat qurilish materiallari uyushmasi tomonidan 2022 yil istiqbolli investitsiya loyihalari ham shakllantirilgan. Unga ko'ra, Farg'ona, Surxondaryo, Xorazm, Buxoro viloyatlarida quvvati 300 ming metr kub bo'lgan gazobeton bloklarni ishlab chiqarishni tashkil etish rejalashtirilgan. Namangan, Farg'ona, Surxondaryo viloyatlarida esa gips va gipsokarton listlarni ishlab chiqarish ko'zda tutilmoqda. Shuningdek, Jizzax viloyatida tabiiy resurslardan kelib chiqib, arxitektura va avtomobil oynasini ishlab chiqarishni tashkil etish bo'yicha jami bo'lib 11 ta loyiha ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Hozirda yuqoridagi ulkan bunyodkorlik ishlarini amalga oshirish uchun salohiyatli investorlar va loyihani moliyalashtirish manbalari aniqlanmoqda. Mazkur loyihalarni amalga oshirish natijasida yangi turdagi import o'rnini bosuvchi sement, quvur, geosetkalar, keramogranit, burama mixlar, marmar, travertin, gazoblok, penoblok, temir beton, keramik plitka, gipsokarton kabi qurilish materiallari ishlab chiqarish yaratiladi va yangi quvvatlar yaratiladi. Bugun siz brifing orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.